Yurtimizda koronavirus infeksiyasining tarqalishini oldini olish maqsadida izchil ishlar amalga oshirmoqda. Bu borada Oltiariq tuman hokimi, qolaversa sektor rahbarlari va saxovatpesha tadbirkorlarimiz bilan birgalikda aholini oziq-ovqat mahsulotlariga bo'lgan ehtiyoji qondirilmoqda. Maqsadimiz odamlarni tashqariga chiqmasligi uchun mahallalarga, podyezdlarga vaqtida shu oziq-ovqatlarni arzon narxda, optim narxda yetkazib beryapmiz. Maqsadimiz shu. Ko'pchilikni bizning nimamizki, tashqariga chiqmaslik, rayon markazidan uzoqda bo'lgan xo'jalik, mahallalarga o'zimiz olib borib beryapmiz. Mana aholi chiqib, mana o'zlari oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilib olishyapti. Mana hozir kartoshka necha pul sotilyapti? 3.5-4.000 sotilyapti. 3.5-4.000 so'mda mana aholiga o'sha sifatli kartoshkalar sotilyapti. Opa, mana sizni biz jarayonda ko'rdik, mana oziq-ovqat mahsulotlarini xarid qilibsiz. Narx-navolar bo'yicha e'tiroz, bir nimalar yo'qmi? Endi to'g'ri, so'zi yaxshi. So'zi yaxshi. 2800 kartoshka bo'lmaydi bizga. Kartoshka. Kartondan kartoshkalar bor. Keyin kartoshka mana 3.5 so'm bozorda, opa, mana qarang. 5000 so'm, 4000 so'm sotilyapti. Endi imkon qadar hokimiyat bu kartoshka narxini tushirtirilyapti. Mana 3.5 so'mdan ham sotildi bozorda. O'zimiz zaxirada, o'z aslini hisobga olsangiz, bu kartoshkaning yetib kelish 3.5 so'mni oshib ketyapti hozirgi kunda. Tanqis bo'lganligi uchunda, lekin mana tumanimiz hokimi zaxirani shakllantirilgan holda 3.5 imkon qadar bir kunda 15 tonnadan ortiq kartoshka sotilyapti. Kunda bo'lyapti. Mana hozir ham ko'ryapsiz 3.5 so'mdan kartoshka sotilyapti mana. Mana soliq inspeksiyasining xodimlari shu yerda mana. Narx-navo bo'yicha muammo bo'lishi mumkin emas. Aslini olganda mana 3.5 so'm kartoshka ham arzon. Qolgan nimalarga olganda, hisobga olganda. Mana endi oxiroq necha pul? 40.000 so'm. 40.000 so'm mana. Mana endi unda mana 1 kilo u mana qaytdiki un? Qo'qondiki. Necha pul? 132.000 so'm. 132.000. Qolgan joylarga nisbatan arzon, to'g'rimi? Yurtimizda karantin paytida mahsulotlar arzon narxda yetkazib berish bilan birgalikda shu kuni tibbiy niqoblar ham bepul tariqasida yurtdoshlarimizga topshirildi. Bunday imkoniyatlardan biz juda ham xursandmiz, dedi biz bilan suhbatda mahalla faollari. Umizdan berasiz. Men un bilan yo'q qoldim. Mana nogan keldik biz. Narx-navo sizni qoniqtiryaptimi? Allohga shukr, narx-navo qoniqtiryapti, arzon, sifatli. Mana atrofda 140 ming so'm, bu yerda 130 ming so'mdan berishyapti. Mana hurmatli oltarlar, mana o'zlaring guvoh bo'layotganlaringiz, demak tumanimizda hamma hududlarda xuddi shunaqa savdo do'konlar tashkil qilinadi. Ya'ni tumanimizda o'sha arzon narxlarda mana kartoshka desizmi, un, oxyo desizmi, hammasi mana fuqarolarimizni mana 130 ming so'm sanavali xarid qilishyapti. Kartoshkadan ham kartoshka olamiz. Mana sifati ham yaxshi. Necha pul lozim kartoshkam? 3.5 ming so'mdan berishyapti. 3.5 ming so'mdan mana yaxshi kartoshka, mana o'zingiz mana pulini ham sanab berdi. Sanab berildi. Un mana oxyo hamma arzon.